b qilinayotgan qizga yoki ayolga qarash odobi uchrashuvga chiqqanda nima mumkin nima mumkin emas qarashdan birinchidan endi xutba qilinuvchi yoki maxtuba deyman siz uylanmoqchi bo'lgan qiz yoki ayol maxtuba deymiz maxtubaga qarashni odoblari uylanayotgan yigit uylanayotgan inson maxtubaga albatta qarashligi kerak qaramasdan uylanib olishlik to'g'riemas mu'iratib shoba roziyallohu anhu bu kishi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobalaridan bo'lgan. Anil annahu xotaba imro'atan sallallohu alayhi ilayha fa innahu an yudama bo'lgann sollalohu alaymurasoba bir ayolga xaridor bo'lganida rasululloh unga qaragin dedi mana shunday qilishlik qarashlik o'rtalarda bir ulfatlikni unusni, mehrni paydo bo'lishiga sabab bo'ladi mana shu narsa o'rtalardagi ulfatlikni, unusni, mehr yoki muhabbatni paydo bo'lishiga sabab bo'ladi onamga yoqsa bo'ldi a menga nima endi onam kelin qiladida enamga yoqsa bo'ldi-da, a dindor bo'lsa bo'ldi avratini yopgan bo'lsa bo'ldi namoz namozxon bo'lsa bo'ldi Buna bunaqa gap ketmaydi birodarlar borasiz ko'rasiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabası gene ne de dedi? Barıp kara, barıp közümle kör dedi. Demek şunu da kılıçdik, en doğru yol var. Kendini görmezsen yulanı alıp, kim? Püşüman bu genlerdi. Elbette, körgen eşken bu seyirler Sen dindar bu seyirler, bu oldu o din, dindar. Din namaz okusa bu oldu da o din, namaz okuydu. E, yani yakmaya kaldı. İkinci daha. so'rab surishtirdingiz to'g'ri keldi didigizga o'tirdi nasl nasabi fe'l atvori uylanishlik niyati bo'lgandan keyingina ko'rishga azm qilishlik kerak bir ko'raychi avval bo'lmasa bu unaqa gap ketmaydi sovchilar bog'di keldi bir biriga to'g'ri keldi hamma yo'g'i endi bir birini ko'rish qoldi uylanishlikka azm qilgandan keyingina maqtubaga qarash mumkin bo'ladi uchinchidan agar ehtiyoj tug'ilsa takror qarash mumkin yana bir marta uchrashib ko'rish mumkin chunki o'g'il bola ham hayoli bo'lishi mumkin birinchi marta uchrashuvga chiqqanda sir bosgan bo'lishi mumkin yaxshilab qarab o'zi uchun qaror qabul qila olmagan bo'lsa ollohiy ko'rolmadim hal qila olmayapman desa yana bir marta uchrashlikka moniy yo'q albatta endi ikkalasi hech qachon yolg'iz qolmaydi uchinchi odam bo'lishi kerak bo'ladi qiz bola o'zini mahrami bilan chiqishig kerak to'rtinchidan maqtuba bilan gaplashishlik mumkin uni yuziga va kaftiga qarash mumkin ammo qo'l berib ko'rishib bo'lmaydi gaplashishli mumkin yuziga qarash mumkin ammo qo'l berib ko'rishilmaydi beshinchidan xotib va maxtubani ikkalasi bir joyda yolg'iz qolmasligi kerak maqtubani bironta mahrami yonida turishligi kerak chunki shariatimiz bir nomahram erkak nomahram ayol bilan xilvatda qolishligini man qilgan shuning uchun mahram bo'lishlik kerak payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam imom buxoriydan keltirilgan hadis ibn abbos roziyallohu anhuda aytadilar bir erkak bir ayol bilan nomahramlar xilvatda yolg'iz qolmasin ayol kishi mahramisiz safar qilmasin endi haqiqatda qanaqa bo'lyapti rivojlangan mamlakatlarda peshqadam bo'lgan musulmonlarni shaharlarida biz dedi, turmush qurmoqchimiz umr bo'yi birga bo'lamiz shuning uchun bir birimizni fe'l atvorimizni xarakterimizni yaxshilab tanib olishimiz kerak deydida de, o'nashtirilib qo'yilgandan keyin qo'l ushlashib bog'larni kezishadi tog'larga chiqishadi va xilvatda yolg'iz qolib sodir bo'lgandan keyin yigit qochib ketadi qiz tomondagilar uni qidiradi maqtubani qorni kattayishni boshlaydi va o'rtada bordi keldi mushkulalar ko'payib ketadi ota ham pushaymon ona ham pushaymon hamma pushaymon men uylanaman unga deyapman aka yertalab yurgan bo'lsam uylanaman sen uylan ovol bunga shariy nikohingga qabul qil keyin yetalab yuraver ayrim ayrim hatto o'zi musulmon deb atalgan yurtdagi odamlarda ham shu narsa shu kasal bor ekan har xil yurtlarga tijorat bilan safar qiladigan birodarlarimiz aytib berishadi uch oy uch oy birga yuraverarkan er xotindaqa keyin ham bir birimizga to'g'ri kelmadik deb turib ajrashib ketishekan birodarlar nima degani bu nima degani bu g'arbga tahlid qilishlik emasmi nima deydi harakterlarimiz bir birimizga xohlagan ishini qilib safarga chiqyapti boqqa boryapti toqqa boryapti unaqa yo'q birodarlar islomda najosat bo'lgan narsani shunaqa chiroyli qog'ozga o'rab beradi men deydi o'zimga umr yo'ldosholyapman deydi men mol olmayapmanda yoqmay qolsa shart salmashtirgani men keyin bu bilan yashashim kerak shuning uchun to'g'ri kelamizmi bir birimizga yo'qmi to'g'rimi desa qarab turib ha to'g'ri deysiz aqlga to'g'ri kelyapti haligi lekin birodalar shariat hukmi turganda aql chekiga surib qo'yiladi aql chekiga surib qo'yiladi Birodalar hayotni isloh bo'lishi alloh taoloning buyruqlarini qoyim qilish orqali bo'ladi boyagi ajrashishlar insonni hijolatga qo'yadigan holatlar uyatli holatlar nimaga sodir bo'ldi chunki Allohning hukmi qoyim qilinmadi insonni aqlini aqlini isloh bo'lish ham ollohni hukmini qoyim qilishlikka bog'liq ularni jannat yo'liga hidoyat qilur va ularning aqllarini ishlarini o'nglar qarang olloh hidoyat qiladi eni aqliz yaxshi ishlaydi ha alloh hidoyat qilmasa aqli ishlamaydimi ishlaydi lekin fahsh munkar bo'lgan narsani ko'rolmaydigan bo'ladi mana aytyapmizu mumkins emas olloh hidoyat qilgan odam hech qachon xilbatda qolmaydi mana atf mushorakat ma'nosini bildiradi sheriklik aqlni sog'lom bo'lishligi salohiyatli bo'lishligi birodarlar ulug' ne'mat va mana shu ne'mat ollohni hukmi bilan yashashga bog'liq ollohni hukmi bilan yigit yashasangiz ollohni hukmlarini qoyim qilsangiz aqliz salohiyatli bo'ladi ularni hidoyat qiladi va aqllarini isloh qiladi bu buyoqdailarda aqli yetmay turgan narsaga aqlingiz yetadigan bo'ladi bu yoqdagilar ko'rmayotgan narsani ko'radigan bo'lasiz e bu yurishi yaxshi emas oqibati shataq bo'ladi desa narigi ollohni hukmidan uzoq bo'lgan buni tushunmaydi nimaligini ollohni hukmida yurgan odam ko'radi bu hayoli gapemas birodarlar hayotda qanaqa bir pushaymon bo'lsa inson tushib qolgan bo'lsa shu pushaymonga mana shu pushaymonni orqasida bitta gunoh turadi allohni manhajidan chiqib ketishlik sabab bo'lgan bo'ladi johillik sabab bo'ladi johillik nima ilmsizlik ollohni tanimaslik har bitta sodir etilgan jinoyat har bitta qilingan xato oilalarni buzilishi sharmandalik qizlarni aynib ketishi ularni ortida albatta bitta gunoh turadi birodarlar masalan farzandlar nimaga aynib ketyapti farzandingiz aynib ketdi orqani bir aylantirib qarangda nima sababdan aynib ketdi sizdan bitta gunoh sodir bo'lgan yo harom uqma bilan boqqansiz bolani yo ollohni tanitmagansiz yo tarbiya bermagansiz harom luqma berish gunoh ollohni tanitmaslik gunoh tarbiya qilmaslik gunoh bolangiz betarbiyami bolangiz kuydirgimi o'ziz sababsiz shunga masiyatlar orasida mana aytdik johillik turadi johillik insonni eng katta dushmani inson johilligi tufayli johilligi sababli dushmani ham unga qilomaydigan yomonlikni o'ziga o'zi qilib oladi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar imomi tabaroniydan keltirgan hadis min iblis. nazar biz qarash haqida gaplashyapmiz nazar haqida bugun nazar solish qarash shaytonning o'qlaridan bitta o'q ok. hadis hudusiy alloh taolo aytadi kim ana shu nazarni qarashni nomahramga bo'lgan qarashni mendan qo'rqib tark qilsa u insonga men bir iymonni beraman qalbiga u iymonni halovatini topadi nomahramga ko'z ushart olib qochingda sezasiz shu halovat alloh taolo aytyapti men uchun ko'zini tiysa qalbiga men iymon halovatini joylab qo'yaman shuning uchun domlalar ko'zni tiyish haqida ko'p gapiradi e'tibor bergan bo'lsanglar kerak albatta bu muhim ish hukmolar aytadi odam bolasini qoqilib ketadigan nozik ikkita nuqtasi bor molu dunyo va ayollar dunyoga bo'lgan hirs ayollarga bo'lgan hirs ko'p gunohlarni sababi bo'lib chiqadi juda ko'p gunohlarni ildiziga qaralsa ularga nazar sabab bo'lganligi ko'rinadi agar o'zini inson dunyoga bo'lgan xirsdan saqlay olsa ayollarga bo'lgan xirsdan saqlay olsa albatta ikki dunyoda najot yetishadi shuning uchun birodarlar shariatimizda mana shu ikkita nuqtaga juda bir qattiq e'tibor qaratilgan nazar ko'z tiyishlik farshni saqlashlik payg'ambarimiz aytadilar ikki jag'inglarning va ikki soniynglarning soniynlarni orasidagi a'zoni tiyishlikka menga kafillik beringlar men sizlarga jannatni kafilligini beraman dedi. tilinglarda saqlanglar zinodan tiylinglar jannatni kafilligini beraman baland tog'ni ustida turgan katta bir xarsang tosh u tosh o'rnida mahkam turibdi agar uni turtib yuborsangiz pastga qarab da yumalaydi yumalaydi yo'lidagi hamma narsani vayron qilib qilib qayerda to'xtaydi shu vodiyni bir chuqur joyga borib to'xtaydi baland tog'ni ustida turgan katta bir hasang tosh u o'zini o'rnida mustahkam turibdi agar uni turtib jildirib yuborsangiz pastga qulaydi to ana shu o'zini tezligini yo'qotib vodiyni chuqur joyiga borguncha yumalab boradi bu hasang tosh birodarlar kishining shahvati nazar toshni o'rnidan jildiribh